Necha so'mdan bular ag'a? Necha so'mdan bular? Beriydi 100 mi? U yana borgandan beraman. Ne verasizmi? Kerak, kerak. Ne arzonlama? 15'ni beraman bersangiz. 15. Bering. Yo'q, 15'ni bering endi. Bering. Yo'q, bering. Bo'lsa oldim. Satsangiz hali suv ichib so'msayib ham yo'qotasizlar uni yo'lim bilan yuring. 70 lira somsa. Somsa 70. Mana bu yana mardona. Bo'lsa oldim. Bering, rahmat aytadi sizga. Bu yerda podarka chekman, ko'na katta bozorlar. Berdingizmi? Bersangiz, boy bo'ldilar dilimiz. Mana jo'jalak. Bana chiqqay bu qara. Toza o'rgatadigan shunday mol o'ylangan. Necha so'mdan ag'a bular? Ben egasi yo'q buni. Ha. Bular 150 so'm. Ya bular 100. Beli 100 mi? Samka mı bu brat? Erkek so'm. Erkek mi? Güzel. Ha, Necha so'm ekan bu murabba? He. 30 mi? 350'lik getirip verin. Polat abi bak top. Kimde pul var hey? Ateş. Necha so'mdan bu qushlar? Bir kuyruk qaralar, qiqlar. Bir şeyle. Divana Kiremeke zavodlarida ikki sheyni keltiribmiz. Mana o'zim shu. Chirnoxo'zdan necha so'mdan? Chirnoxo'zlar. Cinakozunuz mu? He. İkisini 100 so'm bo'lsa. Pakistanlar ne? Pakistanlar ne bu? Pakistanlar mı? He. 40'tan. Красота ketdi bular. Necha so'm ekan bu qizil? Qizil necha? Pari bilan pari. Para 50. Qaysi uni pari? Qizil. Bumi? Bir pora 50. Pavlin necha so'm ekan? Qaysi? Bu. 20. Somes Bank. Somes Bank. Sotacaksan uni. Mashina götünden pasportni zapiskala bilan turadi. Bu belchubat ham necha so'm ekan bu? Quyruq. 30, 50, 40. 30, 50, 40. Erkek qo'y be. Yüzünden mi Ferhat? Keptar mi? Ver buna sen. Var mı? Ver buna be. Var beraber. Zincirine bak. Zincirine ver. Zinciri bilen ben. Gerek. Tamam. Ben veremem. Geldi. Bu dukchi necha so'm ag'a? Dukchi necha so'm ekan? Dukçu 150. Eronman. Boshqan bilan. Eron 50. Internete qo'yacaksan ha. O'zimni chiqarib berma yana. Yo'q, o'zi qafas chiqadi. Yemindaymi, yeminami tushir. Bizani chiqar. Pazanda doydum uçuramam, yese doğru. 300 ming so'm. Qo'yin 300 garantiya. Üzümü üzümü yiyemem, kirli oturamam. Tamamen bir 60. Samka Anda bir yine 300 ming so'm dedingizmi? 300 ming so'm. O'ynidan, uchadan, bolalaridan uchirib Ya ko'rsataman. Karabaş'a puar gerek. Ya Karabaş'a üstü akırmadı o. Lekin oynaydı, çala uçadı. Lekin para ölmeydi. Bulanchadan deysiz? Bola 20'dan. 20 danmi? Qolgan kattalar bor. Lan takasa gitmiyor. Şuna bir puar gerek. Kellesi kara. Ina erkekmi gerekmi? Kanı. Erkek gerek mi? Yok beyde o. Ina kellasi qara, uni ortiga ushlab qo'yayin uni. Çazo mu? Ha? Sen öz gözlerimiz 30'lu beraber 50'den ben sana. Özlü üzerimiz dedi. Ben pula beceramam mı? Pula satın bana. Gerek olsa atı verdi bana. Gördüğünüzde konuşup gitti. Doğru, doğru. Üzeriniz ısıladı usla. Para ölmüyor. Kıl de be. Ben varsam uçurttu. Geceden on yazıldı. Çoğunu yine geldim. Yine atı verdi geldim. Yine sat verdim yine vardı. 12 lira 12'den vardı. Durmayayım beni ya 60 70 Üzüm korku kaldım. Kamadım. Bir 60-70'i banda cücelerine kaldırdım da kamap duracaktım abi. Zakılıcı onu bile. Başı dertmesen olmaydı ulan. Kısıp verse. Hey, Yürek kesel olursa İşte sizde var mı sizde? İş bilgen işte Xiva'da var mı? Hiç kimde yok. 30'dan köp uçurum işte. Ne o? O 60-70. 30'dan Bu adam olur mu bu adam? 200 ne? 200 katta 200, uchiradi. 250 200 Kim? Enver. Internatda. İnternet yürü uçurtup veraman kazanması 200 uçuradi. Ben özüm Hey, verip veremez Bu ama. adam olup. Tiga yürüdüler tiga. Ya ulan Yürüdüler tiga emas, cho'zildi. biri çık gidemi hemmesi tarkalp gidedi yiğit. Ya Keyin yine koşuladı. 50'si 60'ı. Geledi bir ikin taşıydı yine gidedi canavarlar. Üzüm kork kaldım aytdım. Jolti ile bağ. Kimde bağ jolti? Zolti Mamma da buçadı bile. mama dedi olsa gerek miydi? Söyledi. Ata dedi. Papa dedi onu. Söyledi olsa gerek miydi? Ondan o kadar bir iş gerek. Dışarısı gel bir iş gerek. Mama o Karındaş, karındaş.